Pishig'amini qilib qo'ying, do'stim. Buning narxlarini so'raymiz. Guruchlar qanaqa bo'lyapti endi narxlar? Guruchlar вообще narxlar arzon. Arzonmi? 100%. Ya arzon qiling xalqqa. Nukus guruchi 7000 so'm. Alanga nechi pul bu? Shamot aka ukam. 8000 so'm mana shu. Mana alanga 9000 so'm. Alanga 10,000 so'm mana. 10,500 so'm mana alanga, высший si bu. 11,000 mana eng zo'ri mana. Bu lazerimiz 11 ming. 11,000 so'm. Bunisi nechi pul, jigarim? 12 mingta beramiz. 12,000 so'm mana. Eron noxat 20,000 so'm bo'ldi. Oq pari nechi pul, jo'ra? 23 ming. Jaydari mosh 16,500 so'm. Do'stim, hozir ayni guruch oladigan mahal, arzon bo'lgan payti 7000 dan 12,000 so'mgacha bo'lyapti guruchlar. Do'stlarga ham ulashib qo'yinglar, narxlarni bilib olishsin ular ham. Guruchlar narxi nechi pul sizlarda? Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.